Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz Nevo A07. Bu mashinamiz juda ham ko'pchilikka tanish. Hozirda sotuvda avtosalonimizda bor. Oq kuzov, коричневый salon, последовательный gibrid. Tokni o'zida 140 km aralash siklda salkam 1000 kilometrga yaqin masofa bosib o'ta oladi. Shunaqangi panoramli steklanli oynasi, head-up display, multi-rul, беспроводной зарядка и boshqaruv сиденьялari электрический. Shinalari 18 razmerdagi diskalar. Salon rangi shunaqangi коричневый rangda, hatchback usulidagi uslubdagi kuzov. Orqa taraflardan ko'rsatib o'taman. И bagaji ham juda ham katta. Hozirda avtosalonimizda tayyor, sotuvda oq rangidan qoldi faqat. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Hozirda sotuvda tayyor.